Assalomu alaykum vatandoshlar, assalomu alaykum butun O'zbekiston xalqi, sizni qo'llab-quvvatlaydigan vatandoshlar. Barchalaringizni kutilayotgan 2018-yil yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sog'lik salomatlik va barchalaringizga yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin. 2018-yil barchamiz oilamizga tut baraka olib kelsin. Hammalaringga omad tilayman. 2018-yilda 2017-yilda amalga oshmagan ishlarni 2018-yilda barchasini amalga oshirib qolaman. Barchaga yangi yil.